Nima bu maxluq deysizmi? Yo'q, bu maxluqcha-ku. Hozirdan bitta like bosib qo'ying. Porsche 911 turbosi. Va rang bo'yicha ham menimcha O'zbekistonda bir dona bo'lsangiz kerak. Rostakasi maxluq. 600 ot kuchlari va 208 sekunddan 100 gacha dunyo bo'yicha eng boshqaruv bo'yicha va hissiyot eng zo'r beradigan mashinalardan bittasi aynan shu bo'ladi. Aytayli 3 tasidan bittasi. Va dunyoda o'z trendga chiqqanida mana O'zbekistonda ham trendga chiqyapti. Buni turishini qarasangiz-chi, bu shunchaki turbosi emas, yana kamida bir 50 ming dollarlik dobopsasi bor deyaptilar. Misol orqa faralari shuni o'zi polni night dobopsa, undan tashqari ishoqotlarni o'qiydiganlari, nочной видение, salon va detallari, Burmester akustika sistema. Xullas 11 ming yurgan 2024-25 apparat ekan, oporniy diskalarni qarang. Любой ko'rgan odam voy devoradi-da, mana Volkswagen'larga. Yengisi buni aynan mana shu turbosini olib kelaman desangiz 450 minglarga tushadi deyaptilar. Rastamoshkalarini o'zi bir 100 ming turadi deyaptilar. Bu maxluqchani, maxluq emas. Chiroyliligini qarang. Hammaga nasib qilsin shunaqasini haydash. Srochniga endi e'lon qilyapmiz. Shunda o'zingiz telefon qilib, kelib, ko'rib, o'tirib, haydab, bosib yubormasangiz bo'lmaydi hoji aka. 299 mingga bosib yuborsangiz bo'ladi. 299 ming. Bosib yuboringlar. Bunaqasi ot kuchi bo'yicha ham menimcha yagonalaridan rangi bo'yicha ham kasal bo'ldim deyman turishiga.